Hikmat aka, pul bering. Nima uchun pul bering? Ko'ylak olishim kerak, go'zal bo'lishim kerak. Ola qol senga pul, qaytimiga olgin gul. Ko'ylakni olsam-u, unga sumka ham kerak. Ozroq qo'shing pulingizdan, aylanayin o'zingizdan. Mayli, qo'shay pulimdan, pul aylansin o'zingdan. Sumka rangiga ham mos, tufli turar unga xos. Tufligayam pul bering, hamma aytar zo'r ering. Mayli, olgin tuflikni, shilib tashlading meni. Tuflik olsam-u, restoranga bormasam, ozroq bering pulingizdan, dugonamga maqtansam. Ol hamma pulimni, pulimni tugar tochkami? Endi borib sotaman ishlab turgan pochkamni. Borib soting pochkani, arzimaymanmi yo? E, 5 ovqat.